Azobonachilar 85000 dollar uchun 3 xona kvartira olmoqchi bo'lsangiz, men sizlarga shu pulga 5 xonadan iborat bo'lgan yaxshi lokatsiyada joylashgan tayyor hovli ko'rsataman. 90% bitgan uy egalariga 15000 dollar bersangiz, 100% patkuy chiqib berishadi. 4 ta hovlimizga tushgan, hozirgi kunda bittasi qolgan. Bir uy 25 sotuv, 5 ta xona. Joylashgan joyi bo'lsa, Mehnat Qizg'aldoq mahallada. Qo'limizga kirdinglar, burchakchalar qilib qo'yilgan, bemalol mashinalarni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Kanalizatsiyagacha hamma narsa bor, kichkinagina o'zini yashil hududi, barbekyu zona uchun joy. Binoning umumiy ko'rinishini ko'rishingiz mumkin, fasad qismi 100% bitgan, podval 1-2 qavat, 5 ta xona 200 kvadratdan iborat. Ichkari qismini xonalari bilan, planirovkasi bilan birma-bir tanishtirib o'tamiz. Mana shu ko'rib turgan obyektingizga 10000 dollardan 15000 dollargacha sarflasangiz, ichki qismi to'liq ta'mirdan chiqadi. Kirishlar bilan sizlar studiya formatida oshxona kutib oladi. Ko'rib turganlaringizdek juda ham kattagina. Oshxonadan o'tarkan sizlar podval qismiga tushirish zinalari, podvalimiz ham tellik qilingan. Xonalarga ajratib, xona sifatida bemalol foydalansangiz bo'ladi. 2-chi qavatga ko'tarilish, bu yerda bo'lsa umumiy hojatxona qismi joylashgan. Bu yerda kattagina bizani mehmonxona kutib oladi. Mehmonxonamizni ham kengligini ko'rishingiz mumkin. Orqa tomonga alohida eshik ajratilgan, orqa hovliga o'tish maqsadida. Ketdi endi sizlar bilan birgalikda 2-chi qavatni birga ko'rib chiqamiz. 2-chi qavatga ko'tarilamiz, chapki tomonga yuramiz. Bu yerda umumiy hojatxona qismi joylashgan hamda kattalar uchun yotoqxona, oldi tomonga qaragan oynalari qilingan, o'zining ichida bo'lsa samozil joylashgan. Ketdi endi zinadan chiqib 10 tomonga yuramiz. Chiroyli proyekt qilishdi, chirdigi chiqadigan joy. Bu yerda bo'lsa o'g'il bolaga alohida xona hamda so'nggi 5-chi xonamiz bo'lsa qiz bolalarga alohida xona sifatida foydalanishingiz bo'ladi. Demak, tepa qavat 3 ta spalniyamiz, pastda oshxona bilan studiya formatida bitta xona hamda mehmonxonamiz joylashgan. 85000 dollar narxlashayotgan uy egalari raqamini pastda qoldiramiz. Bizning kanal nomidan bemalol murojaat qilib baraka qiling.